Lime Akademiya. Nimaga aynan Lime? Lime – Learn Interesting Marketing and Media Exploration. Ya'ni qiziqarli marketing va media tadqiqotlarini o'rganing. Assalomu alaykum, azizlar. Bugun biz sizlar bilan Lime haqida gaplashamiz. Lime – kelajak avlod uchun onlayn ta'lim. Lime ta'limda sifat va narxni soddalashtirish uchun hamma narsa qildi va onlaynda tajribasi bo'lmagan o'quvchilar uchun ham sifatli o'quv qo'llanmalarini tayyorladi. Bizning akademiyamizda sizga bir nechta kasblarga ega bo'lib, bilimlaringizni darhol amaliyotda qo'llab, pul ishlab topish imkoni beriladi. Biz yurtimizda yangi sohalarni rivojlantirib, ularni yuqori pog'onalarga olib chiqishni xohlaymiz. Yangi kasblarni o'rganishni xohlasangiz, bizni kuzatishda davom eting.